sababli insoniyatga rahmatni xohlagan vaqtida payg'ambarimizga berilgan birinchi narsa bu rost tushlar edi. U zot tushida nimani ko'rsa, kunduzi xuddi tushida ko'rgandek sodir bo'lar edi. Ba'zida Alloh taolo bandasini ikrom qilib, solih tushlarni berib qo'yadi. Ya'ni kechqurun ko'rgan narsasi o'ngida sodir bo'ladigan bo'ladi. Bunaqa tushni tafsir qilishning hojati yo'q. Kecha ko'rganingiz tushingizda bugun shunday sodir bo'lib turibdi. Agar Alloh taolo bir bandaga bir narsani bildirmoqchi bo'lsa, ikrom qilib tushida bildirib qo'yadi. Yoki biror bir narsadan ogohlantirmoqchi bo'lsa, ikrom qilib tushida bir bu narsani alomatini berib qo'yadi. Demak, Alloh bir bandani yaxshi ko'rsa, unga solih tushlarni beradi. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam aytganlar, Ato ibn Yasordan Ar-ru'ya solihatu yaraha ar-rajulu solihu aw tura lahu juz'un min sittatin va 40 juz'an min an-nubuwwati. Hozir nubuvvatdan, payg'ambarlikdan hech narsa qolmagan. Ammo rost tushlar, ar-ru'ya soliha bor. Rasululloh aytadilar, solih kishi ko'radigan yoki unga ko'rsatiladigan rost tush nubuvvatning 46 dan bir qismidir. Tush ba'zida birodarlar bashorat bo'ladi, xursandchilik olib keladigan. Tush ba'zida ogohlantirishlik bo'ladi, bir musibatda kelishigidan avval. Payg'ambarimiz ko'rgan tushlarini aytib berardi Hadijja onamizga. Hadijja onamiz payg'ambarimizning ko'ngliga taskin berardi. Bu ar-ru'ya soliha muddati 6 oy davom etdi. Vahiy kelishligidan avvalgi 6 oyda payg'ambarimiz nima tush ko'rsa, kunduzi shunday sodir bo'lar edi. Endi ayol kishi mana shu tushingizni ham yaxshilik bilan ta'bir qilsa yaxshi-da.